Salom hurmatli tomoshabinlar. Bu galgi videorolikda sizlarga ko'pchiligimiz tanigan o'zbek aktrisasi Gavhar Zokirovaning hayoti va ijodi haqida aytib o'tamiz. Gavhar Zokirova 1949-yil 10-sentyabr sanasida Toshkent viloyatining To'ytepa shahrida tug'ilgan. U ona tomonidan mashhur o'zbek yozuvchisi Abdulla Avloniyning chevarasi hisoblanadi. Gavhar Zokirova maktabni tamomlagach Toshkent shahridagi Politexnika oliy o'quv yurtiga o'qishga kirgan. U san'atkorlikka bo'lgan qiziqish tufayli 1 yil o'tgach o'z o'qishini Toshkent teatr va rasomchilik san'ati oliygohida davom ettirgan. O'qishni 1971-yilda tamomlagach, faoliyatini Hamza nomidagi hozirgi O'zbek Milliy Akademik Drama teatrida boshlagan. Aktrisa ushbu teatrda ishlash mobaynida bugungacha 100 dan oshiq spektakllarda ishtirok etgan hamda turli xarakterdagi qahramonlarni gavdalantirgan. Aktrisa kinoda ham 40 dan oshiq rollar ijro etgan. U To'ylar muborak, Sevinch, Kelginda qaynona, Shaytanat hamda Bir kam dunyo kabi bizga tanish o'nlab film va seriallarda suratga tushgan. Gavhar Zokirova san'atkor sifatidagi faoliyati orqali 1988-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist hamda 2016-yilda O'zbekiston Respublikasi xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida. Gavhar Zokirova 1971-yilda aktyor Jamshid Zokirovga turmushga chiqqan. Hayotlari davomida bu san'atkorlar bir o'g'il hamda bir qiz farzandli bo'lishgan. Aktrisaning o'g'li xalqimiz tanigan aktyor Javohir Zokirov, qizi Ohista esa san'atshunos hisoblanadi. Gavhar Zokirovaning turmush o'rtog'i Jamshid Zokirov 2012-yil saraton kasalligi tufayli 63 yoshda olamdan o'tgan. Bugungi kunda Gavhar Zokirova 69 yoshda bo'lib, hozirda ham o'zining aktrisalik faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida ushbu aktrisaga uzoq umr va kelgusidagi ishlarida ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.